Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va aqibatu lil muttaqin vas-salatu was-salamu ala xayri xalqi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bilol ibn Raboh Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muazzini. Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu aytadi: Abu Bakr sayyiduna a'taqa sayyidana. Abu Bakr bizni sayyidimiz, sayyidimizni ozod qildi. Ya'ni Bilol ibn Rabohni. Bilol ibn Raboh roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muazzinini e'tiqod yo'lidagi, aqida yo'lidagi qissasi nihoyatda bir ajibdir. Zamon bir necha bor takrorlashligidan malol qilmaydi va quloqlar bu qissani eshitishdan charchamaydi. Bilol ibn Raboh bu otasi ismi Raboh, onasining ismi Hamama, qora habash qullarning bolasi. Banu Abdudorga qarashli qullardan, cho'rilardan bo'ladi va Umayyat ibn Halafga qul bo'lib o'tkazilgan hisoblangan oila bo'ladi. Bilol roziyallohu anhu aytdik, habash bo'lgan, qora tanli bo'lgan. Tug'ilganda qul bo'lib tug'ilgan. Otasi ham qul, onasi ham qul, tug'ilishligi bilan qullikni bo'yniga olib tug'ildi. Alloh taoloning taqdiri. Makka da yangi dinning nuri tarqaganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tavhid degan kalimani oshkor qilib da'vat qilishga boshlaganda, Bilol birinchilardan bo'lib islomga kirgan kishilardan edi. Hali iymonga kelganlarning soni 10 taga yetmasdan turib, ana shu 10 taga yetmagan musulmonlarning qatorida bittasi Bilol ibn Raboh roziyallohu anhu edi. Bu islomga avval kirganlar Hadicha binti Huvaylid, Abu Bakr Siddiq, Ali ibn Abi Talib, Ammor ibn Yosir, uning onasi Sumayya, Suhayb Rumi, Miqdod ibn Amr va mana shularning qatorida Bilol roziyallohu anhu. Yuqorida aytib o'tilgan kishilardan Abu Bakr, Ali bu kishilarni Makkada urug'lari kuchli urug' bo'lganligidan, boshqalarning aziyatlarini himoya qiladigan qo'rg'oni bor kishilar edi. Lekin Yosir, Ammor, onasi Suhayb, onasi Sumayya, Suhayb va Bilolga o'xshagan himoyachisi, qarovchisi bo'lmagan kishilarga Makka mushriklari eng qattiq azoblarni yetkazishdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu mana aytdik, Bilol ibn Rabohni sotib olgan, sotib olgunga qadar bo'lgan voqeasi haqida ozgina gaplashishimiz kerak. Makka mushriklari boshqa qullarga ta'lim bo'lishi uchun, boshqa insonlar bu narsadan ibrat olib Muhammadning diniga ergashmasligi uchun mana shu zaif kishilar ustida bir qattiq azoblarni berdi. Abu Jahl Sumayyani qattiq azobladi. Alal oxir qorniga nayzani sayib o'ldirdi. Islomda birinchi shahid bo'lgan, jon fido qilgan kishi bu ayol kishi Sumayya bo'ldi. Boshqalarning ham holati mana shunday bir achinarli qattiq edi. Bilol ibn Rabohni azoblashlik Umayyat ibn Halaf, uning xo'jayini bo'lgan Umayyaga topshirildi. Uni kun tikkaga kelganda Makka qumlari isib cho'q o'xshab turgan paytda kiyimlarini yechishar edi. Ustiga temirdan bo'lgan libosni kiygizib, optoga qo'yib qo'yishar edi. Mana shunday bir azobdan to'xtatishmas edi. Ustidagi temir kiyimlarni yechib turib, qamchilar bilan kuraklarni urib, yorib savalashar edi va Muhammad alayhisalomni so'kishlikka majbur qilar edi. Bu qattiq azob tufayli ta'sirda qolgan ba'zi bir sahobalar bu og'riqlarni, mashaqqatlarni ko'tara olmasdan ular talab qilgan narsaga labbi deb javob berardi. Ammor ibn Yosir mana shunday bir qattiq azobladiki Abu Jahl payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni dinidan qaytdim dedi. Lot va Manot Uzzo dedi. Bu kam dedi. Muhammadni so'kasan dedi. Azobni qattiqligidan ko'zini oldida otasini ham, onasini ham o'ldirganda Ammor shunday bir tushkunlikka tushdiki, payg'ambar alayhisalomni so'kishlikka ham majbur bo'ldi. Unga ham Abu Jahl chidamadi, aytdiki, rozi bo'lmasdan, "Mana o'malab ketayotgan qo'ng'izni meni Robbim deysan, Xudoyimsan" dedi. Shuni aytishlik darajasi qattiq azob berishdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelganida yuziga qaramadi. "Ya Rasululloh, qanday qilib yuziga qarayman?" deganda, agar seni kelib qiynab mana shunday azob bersa, yarv albatta so'kib qo'yaver dedi. Chunki qalbi Alloh va Rasulining muhabbatidan to'lib toshgan edi. Lekin Bilol ibn Raboh har qancha azob berilsa ham biror marta uratgan narsani labbay deb javob bergani yo'q. Ular uni azoblar ekan, ahadun ahad. Qamchilar bilan ko'kraklarni urib yorib tashlar ekan, ahadun ahad. Jamiki xorlikni qo'yib urar ekan, ahadun ahaddan boshqa kalimani talaffuz qilmas edi. Lot va Manotni eslatsa, tilim aylamayapti. Ularda ayta olmayapman deydi. Muhammad dini nima deysan? Ahadun ahad. Umayyat ibn Halaf Makkadagi eng bir qattiq qo'l bo'lgan kofirlarning boshliqlaridan edi. Bilolni azoblab, charchab, malollab ketganligidan bo'yniga sirtmoqni solib, tarang qilib tortib, Makkani yosh bolalariga, tentaklariga ipini ushatib qo'yardi, so'dirab yurib uringlar der edi. Bilolni mana shunday so'dirab yurib, xor qilib azoblashar edi. Ular aybi bitta edi. Ularning aybi bitta edi. Robbim Alloh deb qo'ygan edi. Abu Jahlga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam "Ya ayyuhannas qulu la ilaha illalloh tuflihu", ey odamlar, la ilaha illalloh deb qo'yilib, yengasizlar, yutasizlar, jannatga kirasizlar desa, aytishardiki, 10 ta kalimani ayt, qaytaramiz, lekin buni qaytarmaymiz dedi. Sabab. Shunchalik og'ir kalimami bu? La ilaha illalloh kalimasini aytgan kishi Allohdan o'zga iloh yo'q degani, halol deydigan ham Alloh, harom deydigan ham Alloh. Allohning iznisiz hech narsa qilmayman, Alloh ruxsat bergan narsani qilaman, Allohning chizig'idan chiqmayman degani bo'ladi. Ular arab edi. Iloh kalimasini ma'nosini tushunishar edi. Allohdan o'zga iloh yo'q deb qo'ysa, ini erkak edi ular. Kofir bo'lsa ham, johil bo'lsa ham erkak edi. Shu gapni gapirsa, javob berish kerak edi bular. Hamza ibn Abdul Muttolib payg'ambarimizni Abu Jahl qattiq haqorat qilganda kelib, boshini kamon bilan urib yorib turib, o'zi mushrik holatda, jiyaniga bo'lgan hamiyatidan, jiyaniga bo'lgan bir muhabbatidan Muhammadning dinida men bo'lib turib qanday uni sen haqorat qilasan dedi. Jahl ustida gapirib yordida, kechchasini o'ylanib chiqdi. Qanday qilib gapirib yordim bu gapni? Muhammadning diniga o'tmagan edi. Lekin muhabbati qattiq tutib, urug'chilik asabiyasi tutib kalimani aytib yordi. Lekin kechasi bilan o'ylandi, gapidan qaytishlik bular uchun o'limdan qattiq bo'lgan. Bizi farqimiz ulardan. Biz bu kalimani ma'nosini tushunmaymiz, aytaveramiz. Ular bu kalimani tushungan, shuning uchun aytmagan. Chunki aytsa javob bergan ular. Harom dedimi, yig'ishtirish kerak bo'lgan. Ertalab keladi, Allohdan so'radim, qalbimga tasdiqini, to'g'ri yo'lga hidoyat qildi dedim. Alloh hidoyat qildi dedi. Hamza roziyallohu anhu ertasi kelib payg'ambarimizga kalima keldi, iymon keltirdi. Abu Jahl shuncha aytmas edi. Bilollarning aybi shu edi. Robbim Alloh deb qo'ygan edi. Mana shunday yosh bolalar xor qilib yetalab so'dirab yurgan paytda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu keladi, "Ey Umayya" deydi. "Bilolni sot menga" deydi. Qimmat narxga olaman deydi. So'ragan pulingni beraman deydi. 10 uqiya oltin berasan deydi. Kelishdi deydi. Qo'lni qoqib, pulni olgandan keyin Umayya Abu Bakrni ichini tirnamoqchi bo'lib, agar bir uqiya so'raganingdan berardim dedi. Bir uqiyaga ham sotib olardim desa, Abu Bakr Bilolni sha'nini ko'tarishlikni qarang. Agar sen yo'q deb turganingda 100 uqiyaga ham sotib olardim sendan dedi. Ya'ni gap bu yerda pul emas, bir musulmonni e'tiqodida bir bemalol bo'lishi uchun sotib olishlik edi bu. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Bilolni va bir qancha qul bo'lgan musulmonlarni sotib ozod qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib, "Ya Rasululloh, Bilolni sotib oldim" deganda, "Meni ham sherik qiling shunga" dedi. Desa, Rasululloh ozod qildim uni. Hazrat Umar aytadi, Abu Bakr sayyiduna, bizning sayyidimiz Abu Bakr sayyidimizni ozod qildi. Islom, iymon qulni sayyidlik darajasiga olib chiqdi. Islomda sayyidlik pul bilan, faqat mansab bilan yoki nasl-nasab bilan bo'lmaydi, iymon bilan bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Alloh subhanahu va taolo Madinaga hijrat qilishga buyurganda u zot bilan birga hijrat qildi. Bilol roziyallohu anhu Madinaga keldi. Qurayshning aziyatlardan qutular ekan, habibi, nabiysi bo'lgan Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamni yonida doimiy bo'ldi. Ajralmadi. Hatto ko'lankasi, payg'ambarimizni soyasi ham Bilolchalik yonida yura olmas edi. Shunday dedi tarix muarrixlar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam namoz o'qisa, namoz o'qidi. Jihad qilsa jihad qildi, yursa yurdi, tursa turdi. Payg'ambar alayhisalomni yonidan ajratmadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam masjid binosi nihoyasiga yetgandan keyin azonni joriy qildi va Bilolni chaqirdi, ovozi chiroyli edi, azon aytishga buyurdi. Mana shu kundan boshlab Rasulullohning muazzini degan nomni oldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jannatga ko'tarildim va jannatda oyoq tovushlarini eshitdim. Bu kimning ovozini, oyog'ining ovozlari desam, Bilolni deyishdi. "Ey Bilol, nima ishingiz bor biz bilmaydigan, sizni jannatga olib kirgan" dedi. Bilol roziyallohu anhu hijolat bo'lganidan, Rasululloh chiqqan qochish ishim yo'q. Faqat doim tahoratli yuraman. Har tahorat olganda ikki rakat namoz o'qib qo'yaman dedi. Qarang qanaqa yengil. Ehtimol shu ishingiz bo'lsa kerak sizni jannatga olib kirgan dedi. Islomdagi birinchi azonni aytgan kishi Bilol roziyallohu anhu. bo'lardida, Rasulullohning hujrasining eshigiga kelib turib, hayya alas-solah, hayya alal-falah derdi. Rasululloh chiqib kelar edi. Yugurib borib takbirni boshlardi. Mana shunday baxt egasi edi ular. Chunki Rasulullohning namozga chaqirishlik sharafiga ega bo'lgan edi. Qul bo'lib tug'ilgan, lekin iymonni tanlaganda Alloh taolo ularni shunday bir aziz mukarram qildi. Qul bo'lib tug'ilgan, qora habash bo'lgan, otasi qul bo'lgan, enasi qul bo'lgan. Islomda aziz qiladigan, insonni aziz qiladigan narsa faqat islom dini bo'ladi. Najoshiy Habasistonning podshosi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga 3 ta nihoyatda bir zo'r ishlangan kalta-kalta nayzalardan hadiya qilib jo'natadi. Najoshiy iymonga kelgan birodarlar. Najoshiy vafot qilganda Rasululloh Madinada turib janozasini o'qigan. Mana risolada ko'rgansizlar kinolarida. Ana shu 3 ta nayzani bittasini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ziga olib qoladi. Ikkinchisini Aliga, uchinchisini Umar ibn Xattobga beradi. Bir qancha vaqt o'tgandan keyin o'ziga olib qolgan nayzani Bilolga shaxsan qo'li bilan beradi. Umrini oxirigacha Bilol roziyallohu anhu faxrlanib ko'tarib yuradi shu narsani. Masjiddan tashqarida bir jamoat namoz o'qiladigan bo'lsa, nayzani oldiga solib qo'yar edi. Bu Rasulullohning bergan hadiyasi edi. To o'lgunicha bu narsadan ajralgani yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga Bilol roziyallohu anhu Badrda ishtirok etdi. Va Allohning dushmani bo'lgan Abu Jahl va Umayyalar musulmonlarning qilishidan xor bo'lib halok bo'lganligini ko'rib ko'zi quvondi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarga bergan va'dasini ro'y-rost qildi. Nusratini tushirdi. Rasululloh Makka ga fath qilib Makkani kirgan paytda ana shu o'zining zangori katibasida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yuzlarini yopgan, zangori rangdagi kiyimlarni kiygan o'zini xos qo'shini bilan kirdi. Shularning qatorida Bilol roziyallohu anhu ham bor edi. Rasululloh Ka'batulloh oldiga keldi. Eshigini ochib Ka'baga kirganda payg'ambar alayhisalom bilan 3 ta odam bilan kirgan edi. Musulmonlardan birinchi bo'lib payg'ambarimiz bilan Ka'baga kirilyapti. Birinchi marta. Shunda u bilan birga, u zot bilan birga Usmon ibn Talha kalitlanib ushlagan holda kirdi. Usomat ibn Zayd kirdi. Rasulullohning yoqimtoyini yoqimtoy o'g'li kirdi. Va uchinchi kishi Bilol ibn Raboh. Qora qul edi. Peshin vaqti bo'lganda butun ko'zlar, minglagan ko'zlar Ka'batullohga qarab turganda Rasululloh buyurdi: "Ey Bilol, Ka'bani ustiga chiqing, azon ayting" dedi. Bilol chiqdi. Vatanidan haydalgan, 13 yil xorlik ko'rgan, xor bo'lgan, azoblangan vataniga qaytib kelishdi. Alloh taolo ularga qaytarib berdi vatanini. Ka'batulloh ustiga qora qul chiqib tavhid kalimasini e'lon qildi. Mushriklarda Makka ahlining ba'zilari ixtiyori bilan, ba'zilari majburan iymon keltirgan edi. Qora qulni Ka'bani ustiga chiqib azon aytganini ko'rgan ba'zi iymonga ham kelgan, lekin iymoni mustahkam bo'lmaganlar, yaxshi ham otam o'tgan kuni o'lib ketuvdi. Bu sharmandalikni ko'rmasdan o'tib ketdi dedi. Ikkinchisi o'lganimiz yaxshi dedi. Abu Sufyon bor edi shu yerda. Abu Sufyon payg'ambarimiz Makkaga kirguncha chiqib iymon keltirib olgan edi. Kelib o'tirib payg'ambarimiz Ka'bani tavof qilar ekan, shuni o'tirib o'ziga o'zi qanday qilib Makkani berib qo'ydimi? Makkani podshosi edim. Endi qana qilib qaytarib olsamikin? Qaysi qabilalarga yordam qilsamikin deb xayol qilib turganda Rasululloh shunday keladida oldiga, unda Alloh seni xor qiladi deb ketadi. Bu Allohning payg'ambari ekan, yana bir marta guvoh bo'ldim deydi. Rasululloh tavofda davom etar ekan, haligi 3-4 tasi qo'yidagi gaplarni qaytaryapti. Biri unday dedi, biri bunday dedi, otam o'lgani yaxshi bo'ldi dedi, biz o'lganimiz yaxshi dedi, qulni chiqqanini ham ko'ramizmi Ka'baga deb turganda Abu Sufyonga qarashdi, sen ham bir narsa deb qo'y degandek. Shunga qarab aytdiki, agar hozir bir gap gapirsam dedi, mana bu tosh yoki mana bu qum Muhammadga gapirib qo'yadi. Deyishiga payg'ambarimiz keldida, eshitmagan edi. Ha, Abu Sufyon, agar bir narsa desang, mana shu tosh bilan mana shu qum menga kimligini aytib qo'yadi dedi. Qalbimda shubha qolmadi dedi. Bilol roziyallohu anhu Ka'bani ustiga chiqdi. Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammad rasululloh. Hamma yig'ladi. Chunki kechalar mana shu Ka'bani oldida tepkilanib, xor bo'lib, sahobalar qatl qilingan mana shu Makka ni oldida, Ka'bani oldida musulmonlarga Alloh taolo Ka'ba eshiklarini ochib berdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Rafiqul A'loga safar qildi. Namoz vaqti bo'ldi. Rasululloh vafot etgan. Rasululloh yuvib kafanlashib qo'ygan, hali ko'mishgani yo'q. Peshinga azon aytayapti. Kim? Bilol. Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna dedi, nafasi bo'g'ilib qoldi. Og'zidan so'z chiqmay qo'ydi, chunki yaxshi ko'rgan habibi Muhammad Rasululloh yotibdi mayit bo'lib. Chunki bu azonni aytib tugatsa, eshigiga borib turib, hayya alas-solah, hayya alal-falah desa chiqadigan odam yo'q. Mana shu o'rinda hamma nafasini chiqara olmay qoldi. Hamma yig'ladi, hatto soqollari ho'lib ketdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuga Bilol keyinchalik 3 kun azon aytdi-da, 4-kuni kelib, "Ey Abu Bakr" dedi. "Meni shu azon aytishlik ishidan bo'shatsangiz, chunki men bu narsani ko'tarishga toqat qila olmayman" dedi. Sababini so'raganda, axir men azon aytib bo'lib turib, Rasulullohning hujrasiga qarab turib, hayya ala sola desam, Rasululloh eshikni ochib chiqib kelmasa, men qanday toqat qilaman bu narsaga? Abu Bakr ruxsat beradi azon aytmaslikka. Shom yurtlarida bo'layotgan g'azotlarga sherik bo'lishni xohlaganini aytib, Madinadan chiqib ketishga ruxsat so'raganda, Madinada qolasan dedi Abu Bakr. Shunda aytadi, "Abu Bakr" dedi, "Agar siz meni Umayyadan o'zingizga qul qilishlik uchun sotib olgan bo'lsangiz, qolaman" dedi. Yo agar meni Alloh uchun sotib olgan bo'lsangiz, kim uchun sotib olgan bo'lsangiz, o'sha zot uchun qo'yib qo'ying meni dedi. Abu Bakr, men sizni Alloh uchun ozod qilganman, bo'shsiz dedi. Shomga ketadi. Damashqda turadi. Va Abu Bakr o'tdi, Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib, ana shu Shom o'lkalarini ziyoratga kelganda, Damashqda sahobalar Umar ibn Xattobdan iltimos qilishdi. Bilolga buyuring, azon aytsin. Juda uzoq muddat ko'rishmagan Umar va Bilol uchrashdi. Umar ibn Xattob Bilol roziyallohu anhu nihoyatda hurmat qilardi, hurmatini joy qo'yardi. Makonati oliy edi Umar ibn Xattob huzurida. Va ana shu masjidda turib, Damashqda turib, Hazrat Umarning buyrug'iga muvofiq Bilol roziyallohu anhu azon aytdi. Ashhadu anna Muhammad Rasululloh deganda hamma to'plangan sahobalar yig'ladi. Chunki bular xuddi otasidan ayrilgan yetimlardek otasini eslagandek o'tirib yig'lashdi. Chunki bular Rasulullohning o'zidan ham, otasidan ham, bolasidan ham ko'p yaxshi ko'rgan kishilar edi. Siz bilan biz bu Rasulullohning tarixi, sahobalarning tarixini o'qib, yuragimiz jiz etmayotganligi bizni bu qalbimizni tuga bo'lganligini, dunyo bilan ovora bo'lib qolganligini bilasiz. Bilol roziyallohu anhu vafot qilish soatlari yetganda, yonida ayoli turar ekan, to'satdan va hazana, naqadar kulfata dedida bir o'ziga kelib turib, naqadar xursandchiliga, chunki ertaga Habibim oldiga boraman, ertaga Muhammad oldiga boraman, uning suhbatiga boraman dedi. Oxirgi chiqqan lafzlari shu bo'ldi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzuriga ravona bo'ldi. Bilol roziyallohu anhu qora qul, tug'ilishlikda hech qanday makonati, hech qanday mansab bo'lmagan qora qul islom degan, iymon degan ne'matni mahkam ushlaganda Alloh taolo bu zotlarni aziz qildi. Alloh subhanahu va taolo ularning hayotini eshitib ibrat olishga hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.